Assalomu alaykum, Superavtoning aziz obunachilari va kanalimizga kirgan mehmonlar, sizlarning kanalingizda ko'rib turganman. Hamma mana bugun biz Namangan shahri Hasanobod avtomashina bozoridamiz. Bugun sizlarga Cobalt, Nexia 3 hamda Gentrelen, Lacetti'lar narxini birma-bir ko'rsatib boramiz. Kanalimizga kirganlar obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib, o'shingiz so'rab qolamiz. Mana bir chekadan video roligimizni boshlaymiz. Hozir bir chekadan video obzorlaymiz. Egalar ruxsat berganlarni videoga olib, rollab joylaymiz. Iloji bo'lsa dehqon kelarimizdan qo'shilishga harakat qilamiz. Instagram, Telegram, ijtimoiy tarmoqlarimizga ham obuna bo'lishingiz so'rab qoling. Aziz obunachilar, 2023 yil ishlab chiqarilgan birinchi pastadagi Gentra ko'rishingiz mumkin. Zavodskoy bo'lana bu. Zavodskoy bo'lgan bo'lgan holatlari yaxshi holatda, kraskalari top-toza yurganicha 9000 km bo'lib o'tibdi. Salon holatlari ichidagi aka holarimiz uchun mexanika ko'rishingiz mumkin. Zavodskoy chexollari ittide poliglarni tashlab qo'yilgan. Gaz o'rnagami, o'rnamagan? O'rnamagan. O'zi qarilada baka o'ylar yo'qalmaydi. Qalmadi. Shunkalar yo'q. Orqa salon holatlari ichidagi aka holarimiz uchun. Sapaska balon, damkrat balon qurish hammasi bor. Hajigar video registratorlari ham bor. Hajigar originalda ham aka. Konteynerlari bor. ABS-lari ham bor aka. Abeslari ham bor, qo'shilgan mumkin. Motor holatlari, ekonom datchigi yo'q ekan-a? Yo'q. Kimnatlari ona. Harajati yo'q-a? Yo'q, harajati. Bitta yumshoq balon qo'yib olsanglar, balonlar zavodskoy ekan. Bitta yumshoq balon qo'yib gaz o'rnatsanglar bo'ldi ekan o'shdagi. Narxi? Narxi 12500 dollar so'ralyapti. Albatta barakasi bo'lib beriladi. Variant barter, bank barter bor, variant bor. Variant barter ham aloqaga chiqsanglar kelishtirib beriladi. Tufora qanchadagi? 90. Ehroq qilib aytasiz. 90. 90lik. 222 63 62. Ga aloqaga chiqarasizlar. Mana obunachilar 2019 yil ishlab chiqarilgan ikkinchi pastadagi Nexia 3 hafta ko'rishingiz mumkin. Kraskalari toza-tozamidan? Top toza. Bola holatlari Zavodskoy aka adashmasam. Zavodskoy bola holati yaxshi holat. Diskalar bilan. Diskalari ham. Yurgan qancha edi? 118 ming yurgan. 118 ming km bo'lib o'tdi. Qo'shilgan mumkin mexanika barlari, chexollarni ham kiydirib, poliglarni ham yaxshi tashlab qo'yilgan. Bittida ko'ringlar. Tanarovkalar bilan orqa salon holatlari ham mana. Orqasini ochib kelsak. 90 telik aka bu. Ha, 90 telik. 90 telik temir gaz balon. Zapaska balon, damkurat, balon qulich hammasi bor. Motor holatlari ichidagi aka holarimiz uchun mana. Konteynerlari ABS-lari bor. Qo'shilgan mumkin. Harajatlar yo'qmi? Motor harajatlar yo'q. Ustanovni ochinglar ham. Yo'q, hamma taraflar. Yaxshi-a? Mana tekshirib ko'rish kerak nima? Zo'r. Narxi? Narxini 9000 ga kelishtirib beramiz. Narx 9000 dollar so'ralyapti degan, albatta aloqaga chiqib, narxini barakasi o'tib beriladi. Variant barter, bankkacha. Yo'q-a? Faqat narxga. Faqat narxga ekan. Telefon raqamingizni yaqinroq qilib aytasizmi? 91-360-69-69 ga bemalol murojaat qilishingiz mumkin faqat kunduzi. Mana aziz obunachilar 2023 yil ishlab chiqarilgan 3-chi pastadagi Gentra ko'rishingiz mumkin kraskalari. Toza. Top-toza. Turgani qancha dedingiz aka? 10 ming. Bolon holatlari yaxshi holatda zavodskoy bolon aka yo yumshoq. Yumshoq original bolonlarni qo'yib qo'yilibdi. Ko'rishingiz mumkin. 3 pakalena gazi bor. Tanrovka, nechta aka gazi? 3 pakalena.
906 shu original majgarlarni ham qo'yib qo'yilgan, avtomat korobka, 3-chi qaysi luklari hammasi bor. Yurgani. Abrefsidina, Abres to'g'rimiz. Elegant emas. Abrefsidina, barlari hammasi Davutsko Mantofolari hammasi joyida. Shumkalari yo'q aka? Yo'q. Kalar yo'q. Payas holatlari ichida aka xolarimiz uchun 90 TLmi? 100 TL. 100 TL ga? Zapaskalar bormi? Yo ochma qo'r, endi yo'q. Tushmagan bo'lmay. Zapaska damprat bo'lgan bo'lib chiqarasiz. O'ray. Birinchi paketini gazlari mana konditsioner ABS hammasi bor. Akkumulyatorlari ham yangi holatda. Narxi aka buni? Narximiz pul 15700ga tushib beramiz. $15,700 so'ralyapti-da, albatta barakasi o'tib beriladi, aloqaga chiqaverasizlar. Variant barter, bankgacha. Yo'q, naqdga. Ha, naqdga. O'zim variantga 10 ming puli borga variantga beramiz. Variantga ham beriladi. Telefon raqami aka. Ismoilxon nomeringiz nechta? 88-li. 88-li. Saytori, ha. 88-li. 370. 70-75. Aloqaga chiqaverasizlar faqat kunduzi. Mana zobonachilar, navbatdagi avtomobil 2021-yil ishlab chiqarilgan, ikkinchi pastada Cobalt ko'rishingiz mumkin. Kraskalari qanaqa edi? Kraskalari toza. Top-toza. Yumshoq bolon-bolon holatlari, yangi yaxshi holatda kraskalar topqozdi. Yurgani qancha edi? 83 ming yurgani. Ko'rishingiz mumkin, yurgani 83 ming kilometr bo'lib o'tdi. Mexanika, o'rindiqlari, chexollari Zavodskoy. Poliglarni ham originaldan tashlab qo'yilgan. Orqasini ochib qaysiz-a? Alloh. Keli taxta edi. Gazi bormi yo'q? Gazi bor. Gazi bor. Nechta? Gaz. Gaz 90 TL. 90 TL temir gaz bo'lgan. Mana orqa tarafdan ko'rinishlari motor holatlari ichida ancha holatlarimiz uchun orqada tayyorlangan. Gaz 11.5. Mana motor holatlari, akkumulyatorlari qoldi. Konditsionerlari, ABS-lari ana. Hammasi bor. Xarajati yo'q. Tayyorlab minamadigan aka holarimiz uchun mana. Majgarlarni ham originaldan o'rnatib qo'yibman. Narxi 11.5 ming kelishtirib beramiz. Narxi 11.500 so'ralyapti ekan, albatta barakasi o'tib beriladi. Variant barter, bankgacha. Bankga beramiz. Bankga kelsa bo'ladi, barter nesiyagacha. Yo'q. Keyin bankga bor. Faqat naqdga, qutlari naqdlarda qilib beriladi, xudo xolasa. Ha, xudo xolasa. Chiqishadi. Etno-metno ham yo'q, ha? Yo'q. Ustalar ko'rsin, o'lchaydi. Yo'q, tekshirib olishinglar mumkin. Ishonchli mashina deb aytib o'tishyapti. O'zingizlar nima mashina aylanmi? Ha, o'zimiz, general. Ha. Telefon raqam? 94-li. Aha. 212. Aha. 0070. Ya, aloqaga chiqarasizlar faqat kunduzi. Qanday zobonachilar, navbatdagi avtomobil Cobalt 2014-yil ishlab chiqarilgan, PSS-i 1 euro. Kraskalari qanaqa edi aka buni? Kraskalari 3ta, ashi yonida qarishdan petnosi bor. Qarishdan petnosi bor, ha? Kaltak udor yo'q. Aha, 4-chi PSS-ni diskalarini qo'yib, yumshoq bolonlarni qo'yib qo'yilgan. Yangi qo'yilibdi bolonlari, shumkalari yo'q, orqalariga terroq qo'yilgan, sanoq holatlari ichida aka holari 233 ming yurgan. 233 ming kilometr bo'lib o'tdi, ko'rishingiz. Mexanika, Zavodskoy Mantofon, chexollarini ham yaxshi takidirib, qo'ylik lilolardan tashab, tayyor holatda ko'ring. Orqasini ham ochib qo'ying. Ochiq-ochiq. Ochiq. Orqa sanoq holatlari ichida aka holarimiz uchun mana orqa sanoq holatlari ham ideal holat. $90 ga bu? Ha. $90 temir gaz bolon. Bolon kuluch, damkrat, zapaska bolonlari, ana orqa pollari. Yopiralim. Ha. Bu tarafda ko'rinishlari motor holatlari degan aka holarimiz uchun. Hadavoy motorlarda xarajatlari qanaqa bo'ladi? Umuman chiqimi yo'q. Faqat dokumentga rasxod qiladi, minadi. Aha. O'zimizning nomimizda.
motor holatlari. Kimlatilarni yangi qo'yib qo'yildi. Yangi qo'yildi. Bemalol tekshirib olish yerini maketga ko'rsatib olish. Detaldan tashqari kraskalarni. Ha, tekshirib olish yerida bemalol. Konditsionerlari bor. Bez, habes bo'lmaydi bilasizlar 1 evroda. Motorlarda harajat yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Umuman rasmiy. Ekonomda ochiqlargacha mana bor. Motorlarda harajat yo'q, deb olasizlar. Qanday o'ylari ham o'ta to'p, maza qilib minadi. Kim olgan, kim olsa edi. Faqat dokumentga rasmiy qilib minadi. O'sha ma'qul kasaloqqa chiqib ko'rasizlar narxi. 8500. 8500 dollar so'ralyapti ekan, albatta o'tib beriladi barakasiga, variant bartergacha. Yo'q, barter ham yo'q, variant ham yo'q, naqdga. Yetmaganiga bankga berishimiz mumkin. Hozirmizni bankka yo'q, nesiy savdoga ham yo'qmi? Yo'q. Bankka kelsa bo'ladi-da. Pul kerak o'shaning uchun sotiladi. Ifor raqamingiz aka. 93lik. 858. 1580. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, o'sha ma'qul kelsa. Bayroq narxlarida qilib beriladi, xo'p.